Assalomu alaykum, hurmatli aziz fermer va dehqonlar. Oks Agrodan gapiraman. Bizda piyoz urug'lari tayyorlanib bormoqda. Hozir bu yerda Stardust piyozlarimiz, oq piyozlarimiz Volgograd bilan Voronej, Astrakhan hududlariga dehqon fermerlarga tarqatamiz buni. Xudo xolasa oq piyozlar mana bu yerda. Kimga shu oq piyozda kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. To'g'ri seleksiya qilib, to'g'ri tartibda olinyapti. Hozirda birinchi jarayonlarda mana bu shu jarayonga olib keldik. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu piyozlarimiz. Bularning birortasiga kasallik yo boshqa narsa tushmagan. Jarayonlar ko'rsatib boramiz. Mana shunaqa holatda bo'ladi. Hurmatli aziz fermer va dehqonlar, 2027-yil uchun yangi urug'larni xudo xolasa tayyorlab olib kelganmiz. Tayyorlash jarayonida endigi videolarimizda, bundan keyingi videolarda mana hozir 2026 ni urug'i bo'lsa, 2027 ni urug'ini olish uchun birinchi etap tugab bo'ldi. Ya'ni birinchi meva pishiriladi. O piyoz olingandan keyin u ma'lum muddat saqlanib, keyin yerga qadaladi. U xuddi shunaqa yozda chillasiga yaqin urug'lar tayyor bo'ladi. Mana shunaqa jarayon etapma-etap bo'ladi. Oks Agroda qadamma-qadam sizlarga ulashib boramiz. Oks Agroni kuzatib boring.